Qayoqqa chiqarasan? Tushundingmi? Mashina chiqarish meni ruxsatim bilan chiqadi. Tushundingmi? 2 oydan keyin chiqadi. Men senga aytyapman. Bo'ldi, aka, borib turishga kutib o'zi. Yo'q, endi boyagi muomalasini qilsin, aka. Boyagi muomalasini qilsin hozir. Oddiy fuqaroga, oddiy fuqaroga. Bu yoqqa keling, aka. Ey, aka. Oddiy fuqaroga. Yo'q, oddiy fuqaroga hozir qilingan muomalasini qilsin. Hozir qilingan. Men buni hamma yoqqa tarqataman. Instagram Bo'ldi, aka, hamma yoqqa tarqataman. Maylimi? Endi videoga olинганdan, aka, videoga olingandan akaga tushmangizlar. Hozir qo'l ko'tarilgan, hammasini mana aksini qilib berasiz. Aka. Kamera bormi bu yerda, aka? Nimaga kamera yo'q? Kamera bormi? Ko'tartirilamiz bu yerda kamerani. Nimaga bunaqa oddiy fuqaroga bunday muomala qilinyapti? Aka. Men sizga aytyapman. Boring dagin, po'stkayda kutib turing dedim. Xo'p, shunday desa Sizga ham bo'ladimi, aytyapman. aka? Yana men tushuntirib aytyapman. Mayli. Aka, 2 Muomala soat qilyapti. uxlagan kecha, charchagan. Tushunyapsizmi? Uka, shu yoqqa boraver desa bo'ladimi? Men sizga aytdimmi, boya aka, bo'ldi, qonuniy chorasini ko'radi dedimmi? Men sizga tushuntirib aytdim, to'g'rimi, aka? Hop, bir narsa so'rab bo'lmaydimi sizlardan? Bir og'iz. Mayli, so'rang, aka, nima So'ragan narsani aytyapman, oldiga boryapman. Eshiting, aka. Aka, eshiting. Kelsin hozir bilan meni o'rtamizda. Fuqaroni oldiga men fuqaroman deb yopishib olmang. Aka, siz bilan Mayli, meni o'rtamizda tushuntiryapti. nizom bormi, to'g'rimi? Ikkalamiz kelishtirgan. Sizda sensirashlarimiz, Qarang, men yoshim aka, kichkina ey, bo'laman, katta eshiting. olaman. Sizda shu Hali men sizni sensiraganim yo'q. Yo'q, Aka u deb akani murojaat aytyapman, u qilyapman. akani aytyapman. Fuqaroni senlash mumkin emas. Yozilmagan hech qayerda. Ko'rsating qani. Sizlarsin degan. Yo'q, sizda emas, sendan mayli. Mayli, Senlash degan joyda ko'rsating. Necha yoshmaydasan mendan? Men 2005-yilman. Ha? Necha yoshmaydasan? Sen kimsan, ha? Menmi? Ha. 2005-yilman. Kel, yaxshi to'g'ri, kel. Telefonni ber, Ahmad. Mayli. Telefonni ber-da. Tushundingmi? Kel. Bo'ldi, aka, shoshmay turing. Shoshma, urilib qo'yishibdi. Muomala qilaman, mayli. Закон muomala qilaman. Zarar qolgan. Kattalar zarar qolgan bu. Nizomimizda просто So'ranglar, tamam. Davlat xizmatini oldinmi lekin? Qani, aka? Yaxshi, rahmat. Ha, uni davlatnomasi berdingizmi? Ahmad, nima? Telefonni tushadi. Ha? O'chirmay tur. Eshitib. Ichariga qarab.